Bir inson oti va iti bilan yo'lda ketayotgan edi. Allaqanday daraxt yoniga yetishganida birdaniga daraxtni chaqmoq urib, ularni kulga aylantirdi. Ular 7-osmonda paydo bo'lishdi. U yer shunaqangi issiq ediki, rosa chanqab yon atrofdan so'zlay boshlashdi. Ittifoqo ro'paralardan oltin darvoza ko'rindi. U yerda jildirab suv oqib turardi. Haligi odam darvoza qo'riqchisidan bu yerdan suv ichsak maylimi deb so'radi. Mayli, ammo bu yer jannat deb ataladi. Bu yerga faqat insonlar kira oladilar. Hayvonlar kirishi taqiqlanadi, dedi qo'riqchi. Shunda inson suv ichmasdan oti va iti bilan yo'lida davom etdi. Yo'lda ular oddiy darvozani va boshqa bir qo'riqchini ko'rdilar. Bu qo'riqchi barchasini ichkariga kirgizdi va suv ichishga ruxsat berdi. Inson qo'riqchidan bu qanday joy deb so'radi. Bu jannat, dedi qo'riqchi. Axir biz u yerda ham jannatni ko'rgan edik-ku, deb hayron bo'ldi inson. Yo'q, u do'zax edi, deb jilmaydi qo'riqchi. U yerga faqat do'stlarni tashlab ketganlar kiradi. Shuni unutmangki, haqiqiy do'st og'ir damlarda sinaladi.